qonunlarini mensimay fuqaroga nisbatan bezorilik jinoyatini sodir etgan. Janjalni sababi avtomashinangizni bu yerga qo'ymang degan bilan boshlanib ketadi. Endi bu jahl ustida bo'ldi deb. Kobalt avtomashinasi turgan ekan. Ochiq holda qolgan ekan. Dori choruvdi. O'zimizdan asildi. Kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini iste'mol qilish yaxshilik bilan tugamaydi. Talonchilik jinoyati sodir etilgan bo'lib, ushbu holat yuzasidan tergov-tezkor guruhi bilan voqea joyiga chiqildi. Bitta ham qattiq pushaymonman qilgan ishimdan. Biz sizni rozi qilamiz. Pullar olinglar. Tetragidrokanabinol moddasi borligi aniqlandi. Yashish giyohvand moddasi deb xulosa berildi. Menga o'sha narsani olib kelib berishdi. Yo'qki kelgan o'simliklar. Olingan o'simlik moddalari hozir yana paketga solib muhrlaymiz.